Va biz endi uyni ichini ko'rmoqchiman. Ya, bu yoqdan emas ekan, bu yoqdan ko'ramiz. Tagiga bittadan ko'ramiz. Ya, bu yer qorong'i ekan-ku. Biz endi bu yoqdan yoritadigan chiroq qaraymiz. Bu yerda yo'q ekan. Tushirdik, yo'q ekan. Bu yerdachi? Yo'q. Bu yerdachi? Yo'q. Mana topdik-ku. Bu bo'larmikan? Yo'q. Oddiysidan qo'yaveraylik. Endi ting. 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 Endi biz kechqurun bo'ldi. Biz endi uxlaydigan kravat qaraymiz. Bu yerda bor ekan, mana oq, qora, qizil, sariq. Endi biz bu yoqqa o'tamiz va ya ko'rildi mana. Bu yoqda ko'rinmas ekan. Oq, qora, oq, qizil, sariq. Ya, eshikni ko'rmayapmiz-u. Men nimaga kirgani olib oldim? Mana eshikni qaraymiz. Bu yoqda bormikan? Yo'q. Bu yoqda bormikan? Yo'q. Bu yoqda yo'q ekan. Mana bunda bormi? Yo'q ekan, bunda ham. Sandiqda bor. Yo'q. Qidiramiz. Bu yerda yo'q ekan. Balki men ko'rmadim, manikini bilmayman. Bu yerga qidirib ko'ramiz. Bu yerga inglizchasiga nima deb yozsangiz shu chiqadi. Mana men dur dedim. Bu eshik degani. Bu eshikdan kirib ko'raylikchi. Ya, bu ochilmayapti. Menga suriladigan narsa kerak ekan u. Qani qaraymiz, qaraymiz. Yo'q ekan, bu bunda yo'q ekan, bunda ham yo'q ekan. Bunda ham bormikan? Yo'q ekan. Yo'q, yo'q, pastga tushiraylikchi. Tushirdik, tushirdik. Yo'q ekan, bunda ham. Mayli. Biz oddiy eshikdan qo'yaveraylik, keyin topganimda shundan surishdan qo'yaveraman. Mana tayyor. Nima? Ya, taxta yo'qoldi u narsaga. Mayli, yopdik. Endi biz uyquga ketdik. Uxlaymiz.